Assalomu alaykum hurmatli tomoshabinlar va bizni muntazam kuzatib kelayotgan aziz obunachilarimiz. Sizlar uchun hali bozorga chiqmagan navbatdagi pul topar avtomobillarimizni ko'rsatib o'tamiz o'rtoqlar. Ushbu UAZ avtomobilimiz zudlik bilan sotilar ekan, pul zarurligi uchun arzon narxda qilib beraman deyapti do'stlar. Undan oldin men sizlarga ushbu avtomobilimizni qisqacha texnik holatlari, manzillari bilan tanishtirib o'taman. Ko'ringlar, agarda masalaga ma'qul kelsa, mana ekranda egalarning telefon nomeri turibdi. Bemalol shu nomerlar bilan bog'lanib, tezda ushbu avtomobilimizni mana sotilib ketdi. Mastan xarid qilib olaverasiz. Unday bo'lsa do'stlar, boshlayveramiz. UAZimiz o'rtoqlar 1976-yilda ishlab chiqarilgan, motori o'rtoqlar 2410 ekan, rasxoti yo'q ekan, yaqinda remont qilingan. Xo'p, tex pasportiga raqamsiz yozilgan ekan, motor raqamsiz. Bemalol xohlagan motoringizni qo'ysangiz ham bo'laveradi. Xo'p, most korobkalari o'rtoqlar joyida, oldi orqa tortar ekan, ramalari butun, svarka yoriq joylari yo'q ekan, benzin gazda yuradi. Shu bitta aybi, gazga ruxsat yo'q ekan, shu xolos. Lekin gazi bor, 2 ta 50-talik gaz baloni bor. Mana balonlarni ham ko'rishlar mumkin. Balon holatlari yaxshi holatda, pasti yangi deb turibdi mashinamiz balonlari ham. Xo'p, xullas, mashinada umuman aybi kamchiligi yo'q. Shu bitta aybi, shu gazga ruxsat olsanglar bo'ldi. Qolgan joylarda aybi kamchiligi yo'q. Yurib turgan mashina, xo'p, narxiga do'stlar 25 million kami bor ekan. Agarda Oybek us kanalidan ko'rib telefon qildim desanglar, chiroyli narxlarda qilib berishadi. Manzili o'rtoqlar Surxondaryo, Oltinsaroyda turibdi ekan. Bemalol ana ko'ringlar do'stlar, ma'qul kelsa egalari bilan aloqalashib borib ko'rib, tepasida turib mana shu avtomashinani xarid qilib olishingiz mumkin. Aytgancha do'stlar, agarda sizlarda ham shunga o'xshash sotiladigan avtomashinalar bo'lsa, bemalol bizga murojaat qilishlaringiz mumkin. Bozorga olib borib, zbortula u yerda bir kun umringizni o'tkazmaysiz. Juda ko'pchilik obunachilarimiz onlayn YouTube, Telegram va TikTok sahifalarimizga onlayn reklama berishib, juda ko'pchilik o'rtoqlar ishlarini bitirishyapti. Bemalol sizlar ham ushbu xizmatimizdan foydalanishlaring mumkin. E'tiborli uchun kattakon rahmat. Sizlar bilan Oybek Ashurov bo'ldi. Keyingi videolarimiz orqali ko'rishguncha xayr, sog' omon bo'linglar.